Qadimgi Xitoyda bir qiz turmushga chiqdi. Kelinlik hayotining ilk kunlaridanoq eri va qaynonasining xizmatiga kirishdi. Biroq nimagadir eri uni tez-tez tergar, ba'zida ayblarini yuziga solardi. Ayol bora-bora bu holdan bezdi, undan qutulish payiga tushdi. O'ylay-o'ylay giyohlar bilan davolaydigan tabibnikiga yo'l oldi. Bu otasining eski tanishi edi. Ayol tabibga dilini yordi. Men erim bilan ortiq yashay olmayman. Jonim hiqildog'imga kelib to'yib ketdim. Sizning yordamingizga muhtojman. Bir ilojini toping. Istagan pulingizni beraman. Giyohchi tabib uning maqsadini tushundi-yu, lekin o'zini go'llikka solib so'radi. Senga qanday yordam berishim mumkin? Kuchli zahar kerak. O'sha bilan erimni zaharlayman va barcha alam istiroblardan qutulaman. Giyohchi uzoq o'yladi. So'ng bo'pti. Senga yordam beraman. Lekin ikkita narsani yaxshilab tushunib ol. Birinchisi, sen eringni birdaniga zaharlamasliging kerak, yo'qsa nima bo'lganini odamlar tezda payqab oladi. Men senga eringni asta-sekinlik bilan zaharlaydigan bir giyoh beraman. U xuddi o'z ajali bilan o'lgandek bo'ladi. Hech kim hech narsani sezmaydi. Ikkinchisi, shubha gumonlardan nari bo'lish uchun g'azabingni yashirishing shart. Eringni hurmatlashing, sevishing, so'zini ikki qilmasliging va sabrli bo'lishing kerak. Agar shuni uddalay olsang, u o'lgan payti hech kim sendan shubhalanmaydi. Qiz aytilganlarga rozi bo'ldi. Har kuni erining ovqatiga giyohlardan ozgina-ozgina qo'sha boshladi. Xotinining muomala munosabati yaxshi tomonga o'zgargani, muloyimlashganini ko'rgan er unga mehr qo'ydi. Uni tergamaydigan, mayda-chuyda kamchiliklariga ko'z yumadigan bo'ldi. Bir kuni yuragi hayajonga to'lib, "Sen dunyodagi eng yaxshi rafiqasan. Yigitligimda xuddi shunday turmush o'rtog'im bo'lishini orzu qilgandim" deb dil izhori qildi. Qaynona kelin o'rtasidagi munosabatlar ham yaxshilandi. Yarim yil o'tar o'tmas ular xuddi ona boladay inoq bo'lib ketishdi. Shu kunlarning birida qiz giyohchining huzuriga keldi. Unga yalinib yolvora boshladi. "Sizdan o'tinib so'rayman. Erimni qutqaring. Ana va zaharni kuchini kesadigan biror narsa bering. U kishining o'lishini istamayman. Erimni yaxshi ko'raman. U dunyodagi eng yaxshi umr yo'ldoshi." Bu gapdan tabibning yuziga tabassum yugurdi. So'ng qizning ko'nglini bir dunyo quvonchga to'ldirgan mana bu gaplarni aytdi. "Xavotirlanma qizim. Men senga hech qanaqa zahar berganim yo'q edi. U giyohlar shunchaki ziravor xolos. Zahar aslida seni miyangda, ongingda edi. Mana undan qutulibsan. Seni tabriklayman. Qo'shganing bilan qo'sha qari. Baxtli bo'l qizim." Xulosa o'zingizdan azizlar.